plastik kartamdan pul yechib olindi. Telegram messenjeri orqali yutuqli o'yinda sovrin yutib oldingiz. Bu kabi xabarlar kundalik hayotimizda ko'p uchramoqda. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri? Kiberxavf o'zi nima? Mana shunday xabarlarga aniqlik kiritish maqsadida kiber madaniyatni rivojlantirish oyligi doirasida internetdan foydalanish madaniyatini oshirish mavzusida davra suhbat o'tkazamiz. Demak, davra suhbatimizni boshlaymiz. Birinchi savol bilan yuzlanamiz. Internetdan foydalanish madaniyatini oshirish uchun avvalo nima qilish kerak? Internetdan foydalanish tartiblari qanday? Madaniyat o'zi nima? Bugungi kunda raqamli texnologiya rivojlangan bir paytda, mana hozirgi kunda respublikamiz bo'ylab juda ham keng targ'ibot ishlari amalga oshirilmoqda. Hukumatimiz tegishli topshirig'iga muvofiq 1-iyuldan 31-iyulgacha kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi targ'iboti bo'lib o'tmoqda. Bu targ'ibot 14 ta hudud bo'ylab tegishli vakolatli organlar bilan hamkorlikda ishchi guruhlar tuzilgan holda, joylarga chiqqan holda aholi, tadbirkorlik subyektlari, davlat organlari, ishlab chiqarish korxonalariga mazkur kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi haqida targ'ibot ishlari bo'lib o'tmoqda. Endi bugungi kunda savolingizga keladigan bo'lsak, bugungi kunda axborot kommunikatsiya texnologiyalari rivojlangan bir paytda hammamizda o'sha turli xil qo'limizda gadjetlar mavjud, qo'l telefonlari mavjud. Bular orqali fuqarolar turli xil o'zlariga tegishli bo'lgan mobil ilovalar, jumladan bank mobil ilovalarini ham o'rnatib, ulardan foydalanib kelinmoqda. Hozirgi kunda raqamli texnologiyalar rivojlanayotgan bir paytda firibgarliklarning turlari ham, ya'ni firibgarlar ham rivojlanib boryapti. Ya'ni bu nima degani? Bu o'zi aslida targ'ibotimizni o'tkazishdan asosiy maqsad ham fuqarolarni mazkur firibgarlarga aldanib qolmasligi, ularga tegishli bo'lgan bank plastik kartalariga hech qanaqa bir firibgarlarga ma'lumotlarni berib qo'ymasligi, ya'ni hozirgi kunda shunaqa tahliliy ma'lumotlar natijasiga ko'ra shunaqa vaziyat kuzatilyaptiki, fuqarolarimiz ko'pgina firibgarlarga aldanib qolishyapti. Bu qanaqa sodir bo'lyapti? Ya'ni firibgarlar turli xil raqamli texnologiyalardan foydalangan holda ularni shaxsiy telefonlariga turli xil messenjerlar orqali shubhali havolalarni yuborib, bu havolani bossangiz siz katta pul miqdorini yutib olasiz yoki katta pul miqdori sizga beriladi kabi havolalarni yuborib, shu fuqarolar shu havolalarga aldanib, ularni bosishi orqali ularni mobil telefoniga shubhali ilovalarni o'rnatish oqibatida ularni bank plastik kartalaridagi barcha pul mablag'lari bir soniyada yechib olinyapti. Va bu hozirgi kunda firibgarlar bu yo'lda to'xtab qolmasdan keyingi qadam, agar fuqarolarning bank plastik kartalarida pul mablag'lari bo'lmasa, ularni bank plastik kartalariga ulanish orqali turli xil ularni nomlariga mikroqarzlar olishyapti. Bu summa juda ham katta, hozirgi kunda 50 million, 100 million va hokazo kabi mikroqarzlarni olib, fuqarolarni bank oldida qarzdor qilib qo'yibdi katta summalarga. Firibgarlar hozirgi kunda fuqarolarni ishonchidan, soddaligidan foydalanib, ularga bank tijorat banki deb yoki markaziy bank xodimi deb tanishtirib, ularni o'sha bank plastik kartalarida turli shubhali operatsiyalar bo'yapti. Hozir sizni bank plastik kartangizdan pul yechilmoqchi yoki mikroqarz olinmoqchi deb turli xil psixologik hujumlar ularga o'tkazib, ulardan telefoniga keladigan shaxsiy kod raqamlarini bilib olib, ularni bank plastik kartalariga ulanib, pullarini yechib olishyapti. Yuqorida aytib o'tganlarimiz barchasi hozirgi kunda mazkur o'sha internetdan foydalanish madaniyatiga olib keladi. Ya'ni fuqarolarimizni elementar shu internetdan foydalanayotganda ularga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni turli xil veb-saytlarga, havolalarga yoki notanish kimsalarga bermaslik, bu mana shu internetdan foydalanish madaniyatini yanada oshirishga, ularni turli xil firibgarlarni o'chog'iga tushib qolmaslikka va ularga tegishli bo'lgan pul mablag'larini o'g'irlamasligiga olib keladi. Kundalik hayotimizda guvohi bo'lyapmiz. Aynan firibgarlar tomonidan yurtdoshlarimizga, ya'ni kiber hujum qurboniga aylanganlarga qo'ng'iroq qilib, sizning plastik kartangizdan pul yechib olinishga harakat qilishyapti. Bizga Telegramdan plastik raqamingizni va boradigan kodni yuboring. Biz buni oldini olaylik. Biz bank xodimlarimiz degan yolg'onlar bilan ham chiqishyapti. Aynan bularni oldini olish uchun nima qilish kerak? Bularni rost yoki yolg'onligini aniqlash usullari qanday? Avvalambor bu yo'nalishda mana hozirgi kundagi respublika bo'yicha o'tkazayotgan targ'ibotimiz ham aynan shu maqsadga qaratilgan, ya'ni fuqarolarni mazkur yo'nalishda madaniyatini va ilmini oshirish.
ularga o'sha turli xil davlat organlari yoki tijorat banklari, markaziy bank xodimi deb o'zini tanishtirib, ulardan shaxsiy ma'lumotlarni so'raydigan bo'lsa, zudlik bilan telefonni o'chirib qo'yish, agar qayta-qayta qiladigan bo'lsa, ularni o'sha tegishli organlarga, o'sha hozirgi kunda 102 qisqa raqam bor, ichki ishlar boshqarmasiniki, ularga murojaat qilish kerak zudlik bilan. Eng avvalambor bu taqribotimizni maqsadi o'sha fuqarolarni mazkur yo'nalishda firibgarlarga aldanib qolmaslik, ularga mana hozirgi kunda keng targ'ibot ishlari o'tkazilyapti. Biz ishchi guruh tomonidan o'sha cheka-cheka qishloqlarga borib, mazkur yo'nalishda targ'ibotchilarni o'tkazamiz. Hozirgi kunda hattoki fuqarolarga o'sha SMS kod kelganda ham SMS matnida yozuvlar qoldiryapmiz. Bu SMS kodlarni uchinchi shaxslarga bermaslik yoki bu kodni faqatgina firibgarlar so'raydi degan matn yozuvlarni ham qoldirib kelyapmiz. Bu targ'ibotimizning asosiy maqsadi ham, rejasi ham fuqarolarga yetkazish, o'zlariga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni begona shaxslarga bermaslik. Kiberhujum deganda faqatgina plastik kartadan pul yechib olishni tushunmaymiz, to'g'ri hozirgi kunda Telegram akkauntlarini buzib kirish orqali hakerlar ham yoki shu kiber jinoyatchilar ham buzib kirish orqali insonlarning shaxsiy ma'lumotlarini tarqatmoqda. Bularga qanday chora ko'rinadi va insonlar buni bundan xoli turishlar uchun nima qilish kerak? Insonlar avvalambor o'zini o'zi himoya qilish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarga o'ziga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni qo'ymaslik. Chunki hozir biz guvohi bo'lganmiz, firibgarlar ko'pgina o'sha ijtimoiy tarmoqlarda fuqarolar tomonidan qo'yilgan o'zini shaxsiy ma'lumotlari, ya'ni familiyasi, ismi, sharifi, rasmlarini qo'yishyapti turli xil va o'ziga tegishli bo'lgan turli xil ma'lumotlarni qo'yishi oqibatida firibgarlar bundan foydalanib, ana o'sha ma'lumotlarni fuqarolarni o'ziga qarshi ishlatish holatlari bo'ldi. Shuning uchun biz fuqarolardan so'rab qolardikki, o'ziga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlarga keng targ'ib qilmaslik, ma'lumotlarni oshkor qilmaslik va hamda o'sha Telegram messenger va boshqa messengerlar orqali kelayotgan shubhali havolalarni bosmaslik va ushbu messengerlar orqali kimdir firibgarlar murojaat qiladigan bo'lsa yoki turli xil o'yinlar yoki shunga o'xshagan qanaqadir bir pul yutuqlari ma'lumotlari keladigan bo'lsa, uni zudlik bilan o'chirib yuborish va ochmaslik taklifini beraman. Dasturlarimiz bo'yicha ham gapirib o'tib ketsak, dasturlarimizdan foydalanish qanday ketyapti? Ya'ni aholini o'zida tajriba kammi yoki bizning dasturlarimiz talab darajasiga javob bermaydimi? Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Bu masalada men nima demoqchiman? Xo'p, biz ishlab chiqayotgan dasturlarga keladigan bo'lsak, biz iloji boricha dunyo miqyosida ishlatilayotgan dasturlashtirilarda, ya'ni xavfsizlik doirasida kelib chiqqan holda programmalar ishlab chiqaryapmiz. Biz chiqarayotgan programmalar dunyo miqyosida ishlatilayotgan xuddi shu xavfsizlik tizimlariga javob beradi, ya'ni xavfsizlik qoidalariga javob beradi. Asosiy kelib chiqayotgan muammolar hozirda bizda fuqarolarda internetdan foydalanish madaniyati, ya'ni hozirgi paytda bizda ko'p fuqarolar internetdan yaxshi foydalanishni bilmaganligi sababli shunaqa muammolar kelib chiqyapti. Oddiy misol, masalan, internet kafelarga borib foydalangan paytda o'zlarining shaxsiy ma'lumotlarini kompyuterga kiritishadi. Masalan, elektron pochta yoki Telegram akkaunt shunga o'xshagan shaxsiy o'zini ma'lumotlarini kompyuterga kiritishadi-da, keyin befarq bo'lib ulardan chiqib ketmasdan shu joyga tashlab ketishadi. Shu narsalardan asosiy muammolar kelib chiqyapti. Login parollarini berib, shu orqali buzib kirishyapti dasturni va ularning shaxsiy ma'lumotlarini olyapti deyapsiz. Lekin shunday hodisalarga duch kelyapmiz. Faqat login parollarsiz ham Instagramda o'zini oladigan bo'lsak, Instagram tarmog'ini o'zida ham login parolsiz akkauntni buzib kirish usullari ham paydo bo'ldi. Bu sir emas va ularning to'g'ridan-to'g'ri shaxsiy ma'lumotlarini o'g'irlashyapti va undan keyin kiber tahdidni amalga oshirishyapti. Ularga qanday maslahat bera olasiz? Undan himoyalanish uchun nima qilish kerak? Bu narsa asosiy muammo kelib chiqayotgan narsa turli xil kelayotgan havolalarda ochishdi. Ya'ni inson, masalan, siz Instagramdan foydalanyapsiz, siz hech narsaga kirmaysiz, shunchaki o'zingiz ishingizni qilyapsiz. Bunaqa paytda sizga hech qanaqa xavf yo'q. Qachonki sizga ular berilgan havola yoki qanaqadir zashtalangan fayl bo'lishi mumkin, shunaqa narsalar tashlab beradi. Buni ochganingizda siz asosiy kompyuteringizga kirish yoki qaysidir ijtimoiy tarmog'ingizga kirish hodisalari ro'y beradi. Demak, bu vaziyatda umuman kod, hech qanaqa parol so'ralmaydi, faqat havola orqali ham kirish borish mumkin. Davra suhbatimizga yoshlarimiz ham tashrif buyurgan. Ular bu haqida qanday ma'lumotga ega? Nima deydi? Kiber xavf nima? Kiber tahdid nima? Internetdan foydalanish madaniyatini oshirish uchun nima qilish kerak? Ulardan ham javob olamiz.
Avvalambor, assalomu alaykum. Internetdan foydalanish madaniyatiga to'xtaladigan bo'lsak, hozirgi kunda internet tarmog'i umuman butun hayotimizning bir qismiga aylanib ulgurgan. Bugungi kunda har bir yosh avlod ertalab turiboq birinchi navbatda internetga qaraydi. Birinchi qanday xabarlar kelyapti? Dunyoda qanday o'zgarishlar sodir bo'lyapti? Va shunga o'xshash barcha yangiliklardan xabardor bo'lishga, yaqinlari bilan suhbatlashishga va boshqa barcha imkoniyatlardan foydalanishda internet tarmog'idan foydalanib kelmoqda. Endi bunda internetdan kelayotgan xavflarda asosan o'zimizda internetdan to'g'ri foydalanishga e'tibor qaratishimiz kerak. Ya'ni bizga taqdim etilayotgan imkoniyatlar. Bizga oddiy Telegram messenjerini oladigan bo'lsak, u biz birovlar bilan ma'lumotlar o'zaro almashinishimiz yoki ular bilan suhbatlashishimiz imkoniyatini taqdim etadi. Shu bilan bir qatorda karta orqali yoki boshqa banklarga to'lovlarni amalga oshirishimizda ham imkoniyati mavjud. Bundan xavfsiz foydalanish uchun avvalambor o'zimizda shaxsiy xavfsizligimizga e'tibor berishimiz kerak. U yerlarda yuritilayotgan parollar siyosatiga, ya'ni ikki bosqichli shu ikki faktorli avtentikatsiyadan foydalanishimiz kerak. Bunda qanday foydalanishimiz mumkin? Albatta, bunday narsalardan foydalanganimizda bizning xavfsizligimiz ikki barobarga oshiriladi. Va bundan tashqari qolgan ijtimoiy tarmoqlarda ham shaxsiy ma'lumotlarimizni qo'ymaslikka, asosan hozir foydalanayotgan Telegram, Instagram, Facebook kabi tarmoqlarda esa o'zimizning shaxsiy ma'lumotlarimiz, oilaviy ma'lumotlarimiz va shaxsiy sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni ochiqdan-ochiq e'lon qilmasligimiz lozim. Bu ham bitta internetdan foydalanish madaniyati desak mubolag'a bo'lmaydi. Negaki, ertangi kunga kelib bizdan bu shaxsiy ma'lumotlar orqali o'zimizga qarshi foydalanish mumkin. Ijtimoiy muhandislik degan tushuncha bor. Bu tushuncha insonlarni o'ziga qarab turib, ularning psixologiyasini o'rgangan holatda ularning eng zaif nuqtalaridan foydalanib, ularni jabrlanuvchiga aylanib qolish holatlari kuzatilmoqda. Xususan yurtimizda hozirda sodir bo'layotgan eng oxirgi, eng so'nggi kibir jinoyatlarda ham jabrlanuvchilar o'zlarining ma'lumotlarini o'zlari taqdim etib qo'yganlik holatlari juda ham ko'p uchrab turibdi. Aynan shularni oldini olish maqsadida yurtimizda, butun respublikamiz hududida, xususan Andijon viloyatida ham shu kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida ushbu dara suhbatini olib bormoqdamiz. Aynan bundan ko'zlangan asosiy maqsadimiz ham fuqarolarimizni, ya'ni shu internetdan foydalanuvchi barcha yoshu qarini hammasiga internetdan foydalanayotganda o'zlarining shaxsiy xavfsizliklarini, o'zlari ta'minlashlarini so'rab qolamiz. Bundan tashqari barcha ijtimoiy tarmoqlarda va boshqa yaqinlar bilan ulashayotganda noma'lum foydalanuvchilar tomonidan kelayotgan xabarlarni o'qishda juda ham ehtiyotkor bo'lishlarini, agarda biror bir xavf sezsa, o'ziga nisbatan tahdidni yoki shunga o'xshash boshqa bir holatlarni sezgan taqdirda 102 ishonch telefon raqamiga murojaat qilishlarini so'rab qolardi. Bugungi kunda yoshlarimiz ko'proq o'z sahifalariga o'z rasmlarini, ya'ni shaxsiy ma'lumotlarini ham joylab kelmoqda. Yosh vakil sifatida bunga qanday qaraysiz? Bunday ma'lumotlarni joylash qasdur ma'noda juda ham katta xatoga olib keladi. Chunki hozirgi kunda eng ko'p rivojlanayotgan shu kiber jinoyatlardan bir turi kiber bullying yoki bundan tashqari shu tovlamachilik jinoyatlari avj olib bormoqda. Ya'ni uning shaxsiy ma'lumotlariga ega bo'lgan holatda buni internet tarmoqlarda tarqatish orqali qo'rqitib, undan pul yoki shunga o'xshash boshqa moddiy boyliklarni talab qilish holatlari juda ham ko'payib bormoqda. Aynan shu narsalarni oldini olish maqsadida, o'zining shaxsiy xavfsizligini ta'minlash maqsadida ham shu oilaviy rasmlarini yoki o'zining shaxsiy suratlarini internet tarmog'ida joylamaganlari ma'qul. Chunki kelajakda bunday narsalardan, bunday ma'lumotlardan o'ziga qarshi foydalanish ehtimoli juda ham katta. Jinoyatchilar, firibgarlar yoki hakerlar o'ziga victimni, ya'ni jabrlanuvchini tanlashda ularning tashqi qiyofasiga, psixologik, ruhiy, oilaviy, ijtimoiy holatiga juda ham katta e'tibor qaratishadi. Aynan ular o'zlarini o'ljasini, ya'ni shu jabrlanuvchini tanlashda ularning fotosuratlaridan, ijtimoiy tarmoqlardagi yozishmalardan, gruppa, chat va boshqa ma'lumotlardan foydalangan holatlarda bunda shu kiber hujumlarni yoki bundan tashqari tovlamachilik holatlarini, kiber bullying holatlarini, shunday holatlarni amalga oshirish uchun juda ham bir qulay imkoniyatga ega bo'lib qolishadi. Xulosa o'rinda aytish joizki, har bir inson jinoyatchilik qurboniga aylanib qolmasligi uchun hushyorlikka e'tibor qaratish kerak. Unutmangki, kiber jinoyat, kiber tahdid, kiber xavf mana shu zaminni xavfga qo'yayotgan illatlardan biridir. Hech birimiz buning qurboniga aylanib qolmasligimiz kerak. Ogohlantiring, ogohlantiring, ogohlantiring.